Ya, assalomu alaykum, aka, tuzukmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha, bozorga keluvdim, man trusiyman aka olgani. Bo'ldi, bo'ldi aka, kechki payt ko'rishamiz, akajon. Xo'p, bo'ladi aka. Assalomu alaykum, tuzukmisiz? Ani, yaxshi trusilaringizdan keldimi? Ha? Shunaqa zo'r мужской слон trusiklarimizdan kelgan. Bular string variant, razmerlari standart. Мощный ekan, onasini emsin. Nima deyishib? Ha, yo'q, sizga to'g'ri kelmaydi, aylanib ketdi. Ani tumshug'ini qarang kattaligini. Ye, ani bo'yingizga yarasha ish qilaylik, aylanib ketdi. Voy millati. Ani orqasi-chi? Orqasi shunaqa zo'r uchchalik bo'ladi. Mana. Ha, zo'r ekan, u aylanib ketdi. Anu просто teshigi yopmas ekanda. Plyus tarafi, anu dallakka borganingizdan keyin прямой tushishi zo'r ekan uni. Anu boshqa ranglari yo'qmi? Bu yoqda tilla ranglari ham bor, qaranglar. Серый, bunaqa tillali, блестящий, вообще zo'r. E, вообще мощный ekan, aylanib ketdi. Nima deyishchi? Yo'q, e, ani oltin bola bo'lgingiz keldimi? E, millati, ani to'g'ri kelmaydi, aylanib ketdi, ko'tingizni qising. Katta ekan u. Ye, bo'yingizga yarasha ish qiling deyapti.